Bodringjon, bu ketishda umringni oxirigacha bodring sotasan. Yaxshilab harakat qil. Maslahatingiz uchun rahmat, janob avokado. Miss Avokado, qarshi bo'lmasangiz uyingizga kuzatib qo'yaman. Velosipeddan boshqa narsang yo'q. Mani qimmatbaho mashinam va shaxsiy haydovchim bor. Siqilma bolam. Qo'shnimizni qizi Pomidorxonam yaxshi qiz bo'lgan. Senga yo'q demaydi. Biz oilaviy chet elga dam olishga ketyapmiz. Hali ham ishlayapsizlarmi? Biz bodringlar uchun issiqxona quryapmiz. Anomal sovuq tufayli ekzotik mevalar nobud bo'ldi. Janob Avokado hamma mevalaridan ayrildi. Kutilmaganda bodringlar narxi rekord darajada oshib ketdi va janob Bodring millionerga aylanib, boshqa mevalarni ham sotib olyapti va sharbat ishlab chiqarishni boshladi. Hozir esa o'g'lini Pomidor xonimga uylantiryapti. G'iybatimiz qilayotganlar gunoh